Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Biza yangi Astanaga geldik. Bir 15 kun burun gelip ölçek getirdik. Kuxunyani bitti do'stlar. Ko'rib baho berasizlar. Kuxunyani мокрый zerli variantda tayyorladik. Yaqinroqdan ko'rsating. Videoni şöyle manglayına kelgan ko'rsating shuni. Buni ham har xil varianti bor. Necha variantda kerak bo'lsa, do'stlar, aytaverasizlar. Kirganda aylantirib beradilar, aylantirib berdik ozgina. Urilmaslik uchun variantlar bilan birga. Bu yerda холодильник ichine qo'yadilar, ichine qo'yib berdik. Так, сушилка lari bor обязательно. Мойка ham yaxshisidan qo'yildi. Gaz misoli ko'pchilik ko'tartirmaydi, lekin bola ko'tarib qo'ymang, bo'yim uzunroq dedilar. Avtomat ko'tarib qo'ydik. Холодильник ham ko'tarib qo'yibmiz tagini. Necha variant kerak bo'lsa, do'stlar. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yana xudo xohlasa Qo'shko'pir Obod degan yerine geldik. Yine shunday кухонный заказ berdilar, 3 этаж li. Молочный akrildan tayyorlandi. Sifati zo'r. Xudo xohlasa shunday микроволновка qo'yib ber dedilar. Shuni planlashtirib, микроволновка joyini o'zini moslatib taxlab berdik. Masalan, gaz joyi, oyna joyi, hamma yeri ajoyib. Endi bir qator ko'rsatadigan bo'lsak. Stollari иранский. Мойка ni ham yaxshisidan qo'yib berdik. Bu shampun qo'yadigan bor, ya'ni ikki do'shikli shampun qo'yiladi. Narsalarda to'g'risini taxlamoqda ekanlar. Ason. Endi tovoq qo'yadigan bor. Kuloblari yaxshi, o'zi tortib ketadi. Narxi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariya yozsanglar, javobini yozamiz. Kimga shunday кухонный mebel, to'y mebel, уголок divan, kafe bar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Nomerlarimiz 99 021 38 32. Hammangizga rahmat. Yoqqan bo'lsa, like bosib, поддержка etib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videolarimiz ham yetib boradi. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yana xudo xohlasa Urganchdamiz. Кухонный mebel заказ etdilar. Oq akril bilan alyumin цвет akrili kombinatsiya etib ishladik. Xudo xohlasa bir qator ko'rsatib o'tamiz. Светлый кухонный bo'ldi. Yerdan balandligi 2,5 metr. Stollari российский 4 santilik yog'och rangda. Endi xudo xohlasa ko'raverasizlar. Kulob mexanizmlari hammasi yaxshisidan qo'yilib turibdi. Odam chiqsa odam yetiradi. Yana buning tovoq qo'ydanlari bor. Yana hammasi o'zi tortib ketadi. Chek, ustoba, ko'nglingiz o'rnadimi? Ha, rahmat, bo'ladi, ajoyib. Ha, yaxshi, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videolarimiz ham yetib boradi. Hozir xudo xohlasa Urganchdamiz. Keyingi manzil Drujba.